Barcha barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan har doimgidek Suhrob, siz Samarqand uylar kanalini kuzatyapsiz. Do'stlar, bugun sizlarga vokzal hududidan to'rt xonali xonadonni ko'rsatib beraman. Bu xonadonimiz yo'lning ustida joylashgan desak ham bo'ladi. Mana 9 etajlik domni keyingi dom bo'ladi. Bu mo'ljal choy fabrika yoki bo'lmasam 5-chi adeliniya bo'ladi. Melisaxona va pasportni stolni oldida joylashgan. Mana shunday domimiz ko'rinishi bu oldi tomoni. 4 etajlik dom, xonadonimiz 2-chi etajda joylashgan. Remontlari o'rtacha. Domni oldi tomonida mana mashina qo'yish uchun joylar. Bu yerda juda ham chiroyli joy qilingan. Mana kattalar uchun besedka qilingan. Mana shunday ko'rinishi. Juda ham tixiy spalniy rayon. Gaz, suv, svetlar bu yerda postoyanni. Hozir kirib ichkarisini tomosha qilamiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Biz esa videoni davom ettiramiz. Do'stlar, 2-etajga ko'tarildik. Mana podizlarni ko'rsatib o'taman. Podizlar juda ham toza. Remont qilingan. Mana toza ozoda turibdi podizlari. Mana shu xonadonimizning kirish eshigi. Bu yerda temirlik eshik turibdi kirish eshigiga. Mana shunday. Yaxshi eshigi bor. Ichkariga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, mana prixojani ko'rinishi, uyimiz remonti juda ham yaxshi toza turibdi. Aboyda aboylar mana shunday moyish aboylardan. Xonalar tuzilishini hozir ko'rsatib o'taman. Bu to'g'rimizda 3ta spalni bor, bu tomonda bitta zal bo'ladi. Uyimiz to'r xona, polnatsenni to'r xona. Mana bu yerda bitta kichikroq xonasi, buni detski hisob bo'ladi. İki tomonlama balkon bo'ladi. To'g'rimizda yana bitta balkon bor, o'zini ko'ramiz. Devorlar kosmetik remontda turibdi. Mana patolog qismi. Частично мебельлар қолади, бир-икки мебельлар, глам пардалар ҳам қолар экан. Бу ерда мана балкони. Хўп, балкон хафёр бўлган ремонтлари, мана шундай дождик фасонда мана патологи. Торимизда дераза, деразасини решётка ҳам бор. Мана деразалар мана шундай ёғочлик дераза қилинган. Hop, hozir keyingi xonasini ko'ramiz. Mana bu yerda bitta kattalar uchun yotoqxona. Zrosli spalni. Kosmetikki emulsiya bo'lgan devor. Derazasi bor, pardalangan. Mana patolog qismi. Lustra qo'yilgan. Koridor bo'ylab to'g'ri yurganimizda bu yerda bitta kladovkasi ham bor. Mana shu kladovkani ham ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda bitta kladovka. Biroz qorong'u. Bu yerda yana bitta spalni bor, vzrosli spalni. Mana ikkinchi spalni bo'lyapti bunisi. Emulsiya bo'lgan devorlari, mana patologi. Toza turibdi. Bu ikkinchi yotoqxonasi. Hop, endi hozir zalni ko'ramiz do'stlar. Mana prixojadan kirganimizda mana shu o'ng tomonimizda zal bo'lyapti, mana bu tomonda. Zalimizda remontlari, aboy qilingan devorlari, patolog, kosmetika mana, lyustra qo'ygan. Mana shunday ko'rinishi. To'g'rimizda deraza, hamma xonada deraza bor. Uyimiz skvoznak planirovka, ikki tomonlama. Domni oldi tomoni va orqa tomonida ham deraza bor. Guluxoy xona tushmagan bularda, bo'lmaydi guluxoy xona. Xo'p, oshxonani ko'ramiz. Bu yerda hozir sanuzullar azdenni shuni ko'rib o'tamiz birdaniga. Bu yerda svetini yoqamiz. Mana vannasi. Suv muammosiz do'stlar, bu yerda suv 24 soat bor. Mana vokzalda suv muammo bo'lmaydi. Bunisi hojatxonasi. Plastik qilingan devorlar kraskada. Eshiklari akvadan. Mana bu oshxona, ovqatlanadigan joyimiz stolovoy qilingan mana shu joy. Suv uchun gazovi kolonkasi bor.
Gaz plita mana balkonga ko'chgan. Mana shu yerda gaz plitasi. Bu yerda kuxonina bor. Devorlari kosmetichskiy bo'lgan vodoyemulsiya. Mana derazasi. Uyimiz shundoqqina mana 5-adlinani ro'parasi joylashgan pasportni stoli ro'parasi. Mana shunday qatar butaman do'stlar. Bu uyimiz vokzal hududida joylashgan, mo'ljal 5-adlinya. Turxona umumiy maydon 80 metr kvadrat. 2-etaj. Uyimizning narxi 45 ming dollar savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat telefon qilingizlar. Fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring.